San ne kaptar uchirmading? Meniki ko'rinmaydigan kaptar, sezilmayaptimi? Ah, mani kabutarim. Yo, noto'g'ri gumonga bormanglar, biz просто qiz yetib. Bildiryapmiz qizlar. Jahon, birinchi sinfda bergan va'dang esingdami? Hali bizani so'nggi qo'ng'irog'imiz boshqacha bo'ladi. O'zim sani yelkamga chiqarib qo'ng'iroq chaldiraman. Va'da berasanmi? Мужик сказал, мужик сделал. Мужик va'dangni bajar endi. Mani 11 yilam o'tdi. Bizani sevgimiz abadiy qolsin deb Shahnoza biz Jahonga yetib qoldi. Shahnoz, bu daraxtda faqat ikkalamizni ismimiz bo'ladi. Albatta. Yomon menga vafodorsan-da, yur, seni yaxshi ko'raman, yur, suv o'ynaymiz. Ko'rmaymanmi Nargizni? O'zingga-chi, bitta qizni deb, ey. Nargizni qanaqa tashlab ketaman? Bo'ldi Sarvar, hali undan ham zo'rini topasan. Sarvar, tinchlikmi, nima yig'layapsan? Sizni boshqa ko'rmas ekanman, shunga yig'layapman Nargiz opa. Shahlo yomon kiyinib ketdimi? Babur Madi boshqachada. Ey, direktor kelyapti, qochlaring, qoch, qoch, qoch. Ustoz, gaplashamiz. Yerding tashlab ket. Qolmadi. Bolalar, bitirdik. Yo'q bo'lib ketish yo'q. Har hafta ko'rishamiz. Ha! Медлячок, чтобы ты заплакала и пусть Videoni shunaqa va'da berib, ko'rishmasdan yurgan sinfdoshlarga jo'natib qo'yamiz. талантливо, ну как сумел на гитаре сыграл и спел.